Instagramda tanishgan, sevishganlar. ਰੱਖ ਲਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਹਾਈਡ ਕਰਕੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੋਂ ਸਾਈਡ ਕਰਕੇ, ਰੱਖ ਲਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਤੇ। Yaxshimisiz? Yaxshi, Yaxshi rahmat. Kelib oldingizmi? Bu gul sizga. Rahmat. Kutib qolmadingizmi? Yo'q. Nima yeysiz? Man hech narsa yemayman. Ey, uyalmang, bemalol. Ofitsiant, bir minutga. Assalomu alaykum, nima zakaz qilasiz? Bizlarga mana bundan ikkita, mana bundan uchta, и ikkita salat. Xo'p, bo'ladi. Hozirchalik. Faqat shularmi? Faqat tezlashtirib beringlar, iltimos. Xo'p, bo'ladi. Menga qarang, bemalol yeyaversizchi, nimaga uyalyapsiz? Yo'q, yemayman. Va oling, bemalol yeng, nimaga uyalasiz? To'xtab turing. Ofitsiant, Labbay. Bir stakan suv olib kelsangiz. Xo'p, bo'ladi. Ha, sen tuz bosmay qolibdiman deyman-da. Marhamat. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Hozir, bir minut. Uzr, kechirasiz. Tishimni olmasam ovqat yeyolmayman-da. Bemalol. Sizga nima bo'lsa ham yarashaveradi. Ana bolani.